aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing As asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi darsimiz davomida biz siz bilan qorin avortasi yuzaga keluvchi anevrizma xususida so'z yuritamiz bu anevrizmani shunchaki abdominal avorta anevrizmasi deb yozib uni uchta a harfi bilan qisqartirib olsak ham bo'ladi bu bizga darsimiz davomida so'z yuritishimiz uchun yanada qulaylik tug'diradi oldingi darsimiz davomida biz siz bilan ko'krak avorta anrizmai xususida so'z yuritganda avorta anavrizmalarni ikki turga soxta va chin anevrizmalarga bo'lgan edik chin anevrizmalarni o'z navbatida duksimon va xaltasimon shaklda bo'lishini aytib o'tgan edik abdominal anevrizmasida anevrizma ko'pincha bizda mana bunday duksimon shaklga ega bo'ladi ya'ni tomirning har ikkala tomoni anevrizma hosil bo'lishda birdek qatnashadi va bu chin anevrizma chin anevrizma deyilishiga sabab anevrizma hosil bo'lishda tomir devorining har uchala qavati ham qatnashadi mana bu tarzda ko'rib turganimizdek uchala qavat ham anevrizma hosil bo'lishda qatnashadi xo'sh qachon biz tomirda anavrizma yuzaga keldi deymiz uning o'lchami normadagiga nisbatan bir yarim barobardan ortganida biz tomirda anevrizma yuzaga keldi deymiz aytaylik mana bu bizda normadagi tomirning diametri bo'lsin buni bir x deb belgilab olamiz agarda mana shu diametr bir yarim xdan ortadigan bo'lsa bizda anevrizma yuzaga kelgan bo'ladi xo'sh abdominal avorta neuvrizmasi avortaning qaysi qismlarida uchraydi bu ko'proq bizda mana bu sohada ya'ni buyrak arteriyalaridan pastki sohada uchraydi buning sababini siz bilan birozdan keyin ko'rib o'tamiz demak to'qson besh foiz holatlarda abdominal avortariz bizda buyrak arteriyalaridan quyida ya'ni pastda uchrar ekan nima uchun biz aorta yuzaga keladigan anevrizmaga bunchalik alohida to'xtalib o'tyapmiz ya'ni biz aorta anevrizmasining aynan qaysi jihatlaridan qo'rqamiz keling mana bu sohaga yozib olamiz nima uchun nima uchun abdomial aorta anevrizmasi xavfli yoki biz uni yuzaga kelishidan qo'rqamiz birinchidan bu anevrizma yorilib ketishi mumkin anavrizma yorilib ketishi mumkin anavrizma yoriladigan bo'lsa bu yerdan massiv qon ketish yuzaga keladi aortada bosim yuqori undan juda ham ko'p miqdordagi qon ichki organlarga tomon kelyapti agarda mana shu aorta bizda yorilib ketadigan bo'lsa ichki organlarga tomon massiv qon ketishi yuzaga keladi bu esa bemorda qon bosimining keskin pasayib ketishiga organ va to'qimalarni kislorod bilan ta'minlanishining buzilishiga olib keladi anavrizma yuzaga kelishini navbatdagi xavf omili bu tromb shakllanishi hisoblanadi tromb shakllanishi tromb shakllanishi ko'proq xaltasimon ko'rinishga ega bo'lgan anavrizmalarda yuzaga keladi anavrizmaning mana bu xaltasimon ko'rinishi mana bu sohada tromb yuzaga kelishi ya'ni qon laxtasining yuzaga kelishi va uning to'planib qolishi uchun juda ham qulay sharoit tug'diradi mana shu hosil bo'lgan qon laxtasi sekin astalik bilan kattalashib boradi va u tomirning ichki yuzasini mana bu tarzda to'liq berkitib qo'yadi ya'ni bizda aklyuziya yuzaga keldi buning natijasida qonning bu qismdan ikkinchi qismga o'tishi buziladi ya'ni mana bu yerda to'qmaning qon bilan ta'minlanishi keskin buziladi ayrim hollarda mana shu qon laxtasining bir bo'lagi ajralib qonga o'tishi mumkin va buning natijasida bizda eb yuzaga keladi ya'ni mana shu tromb ma'lum bir tomirni o'zidan kichikroq o'lchamdagi tomirni berkitib qo'yadi ya'ni embol vazifasini bajaradi va ana o'sha sohada ishemik o'zgarishlar yuzaga kelishiga olib kelishi mumkin abdominal aorta aotarizmaida bizni qo'rqadigan navbatdagi xavfimiz bu atrofdagi tuzilmalarning bosilib qolishi yoki kompressiyasi hisoblanadi Bon, c'est le prole mana bu yerda buyrak arteriyalaridan pastda yuzaga kelgan ke abdominal aorta anevrizmasiga diqqatimizni qaratadigan bo'lsak bu anevrizma bizda pastki kovok venani bosib qo'yish ehtimoli yuqori buning natijasida tanani pastki qismlaridan kelayotgan qonning mana shu pastki kovok vena orqali yurakka quyilishi biroz qiyinlashadi bu esa tanani pastki qismlarida venoz dimlanish venoz qoni to'planib qolishiga olib kelishi mumkin abdominal aorta anarizmasi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan navbatdagi biz qo'rqadigan xavf omil bu og'riq hisoblanadi ya'ni mana shu yerda tomirning bo'rtib qolishi atrofdagi nervlarni bosib qo'yishi va buning natijasida bemorda qorin sohasida kuchli og'riq yuzaga kelishi mumkin xo'sh o'zi nima uchun bemorlarda abdominal aorta anovrizmasi yuzaga keldi buning sabablari nimadan nimalardan iborat eng asosiy sababi bu arterio skleroz hisoblanadi arterio skleroz arterio skleroz bu tomirning kuchsizlanishi hisoblanadi ya'ni aytaylik normada avorta bizda kuchli elastik bo'lishi kerak elastik bo'lishi kerak lekin arterio natijasida mana shu aortada o'zgarish yuzaga keldi va bu aorta endi bizda biroz kuchsiz bo'lib qoldi hamda uning elastikligi yo'qoldi natijada u qattiqlashdi qattiq bo'lib qoldi xo'sh bunga qanday omillar olib keladi bir qancha sabablar ao'rtada mana shunday o'zgarishlar yuzaga kelishiga olib kelishi mumkin birinchisi bu ateroskleroz hisoblanadi ateroskleroz bilamiz ateroskleroz bu tomir ichki devori shikastlanishi natijasida unda yoz zaxiralarining to'planib tomirning qattiqlashib qolishi hisoblanadi tomirlarda yuzaga keladigan kalsifikatsiya ya'ni kalsiy depozitlarining ya'ni zaxiralarning to'planishi ham arterio sklerozga olib kelishi mumkin bundan tashqari surunkali yuqori qon bosimi ham surunkali yuqori qon bosimi ham aortada mana shunday o'zgarish yuzaga kelishiga olib kelishi mumkin qon bosimini doimiy yuqori bo'lishi natijasida tomir devoriga doimiy ravishda stress ya'ni bosim tushadi buning natijasida tomirning o'rta qavati ya'ni tunika media qalinlashadi va qattiqlashadi bu esa surunkali yuqori qon bosimi natijasida arterio rivojlanishiga olib keladi bundan tashqari tomirning o'rta qavati ya'ni media ham biz uchun muhim ahamiyatga ega tomirning o'rta qavatida biriktiruvchi to'qima tolalari ko'p bo'ladi bu kabi tolalarga biz kollagen tolasini kollagen tolasini hamda elastin tolasini misol qilib olishimiz mumkin kollagen tolasi bizga tomirning devoriga kuch beradi elastin esa o'z navbatida unga elastiklik beradi elastiklik beradi ya'ni tomir kengayganidan keyin qayta o'z shaklini olish xususiyatini bizga aynan elastin tolalari beradi agarda aortani tuzilishiga diqqat qaratadigan bo'lsak avorta bo'ylab yuqoridan pastga tomon uning o'rta qavatida kollagen va elastin tolalari miqdori kamayib boradi bu esa mana bu sohada ko'rib o'tganimizdek buyrak arteriyasidan pastda ya'ni aortaning pastki qismida yuzaga keluvchi anevrizmalarga demak sharoit yaratadi shu bilan birgalikda yoshga bog'liq ravishda biriktiruvchi to'qimaning qayta tiklanishi ya'ni uning regeneratsiyasi kamayib boradi buning natijasida tomirning o'rta qavatida kollagen elastik tolalari ham miqdori kamayadi bu esa o'z navbatida yoshga bog'liq tarzda bemorlarda abdominal avortani yuzaga kelishiga olib keladi endi esa keling ekranimizni biroz pastroqqa suramiz va abdominal avortani olib kelishi mumkin bo'lgan xavf omillari xususida so'z yuritamiz xavf omillari demak birinchi xavf omil bu bizda ateroskleroz hisoblanadi ateroskleroz ya'ni ateroskleroz natijasida tomir devori shikastlanadi unda yog' zaxiralari to'planadi qattiqlashadi va unda yallig'lanish yuzaga keladi mana shu yallig'lanish natijasida tomir devori kuchsizlanadi kuchsizlangan tomir devorining bosim o'zgarishga nisbatan bo'rtib qolish ehtimoli yuqori bo'ladi navbatdagi xavf omil bizda chekish hisoblanadi chekish xavf omilini men qizil rang bilan belgilab oldim buni hozir ko'rib o'tamiz undan tashqari doimiy ravishda qon bosimining yuqori bo'lishi ya'ni gipertenziya ham bizda anavrizma yuzaga kelishiga olib keluvchi xavf omillaridan hisoblanadi bundan tashqari surunkali obstruktiv o'pka kasalligi ham olib kelishi mumkin aynan mana shu birgina chekish xavf omilining o'zi bemorlarda mavjud aterosklerozni kuchaytirib yuborishi yoki chekishning o'zi ateroskleroz rivojlanishiga olib kelishi mumkin bundan tashqari chekish natijasida tamaki tarkibidagi kimyoviy omillar qon bosimini ko'tarilishiga gipertenziya rivojlanishiga olib kelishi mumkin hamda mana shu chekishning o'zi ya'ni tamaki tarkibidagi ma'lum bir birikmalar yod zarrachalar nafas yo'lini doimiy ravishda yallig'lantirishi natijasida surunkali obstruktiv o'pka kasalligi rivojlanishiga olib kelishi mumkin navbatdagi xavf omillardan biri bu jin hisoblanadi ya'ni erkaklarda erkaklarda abdominal avorta yuzaga kelish xavfi ayollarga nisbatan besh marta yuqori bo'ladi bundan tashqari yosh ham bizda yuqori ahamiyatga ega bo'lgan omil hisoblanadi abdominal avorta anavrizmasi aynan oltmish besh yoshdan yuqori bo'lgan insonlarda keng uchraydi navbatdagi xavf omili bu genetik xavf omil hisoblanadi genetik omil o'z navbatida anamizga bog'liq bo'lishi mumkin ya'ni aytaylik bemorning qarindoshlari yaqinlari oila a'zolari orasida oldin aorta yuzaga kelgan natijada bu bemorda ham yuzaga kelish ehtimoli yuqori bo'ladi yoki bu o'z navbatida irsiy kasalliklar bilan bog'liq bo'lishi mumkin ya'ni ayrim turdagi biriktiruvchi to'qima kasalliklarida bizda tomirlarda anevrizma yuzaga kelish ehtimoli va xavfi ortadi xo'sh bemorda abdominal aorta anevrizmasi yuzaga kelganligini qanday bilamiz ya'ni bizda de qanday simptomlar namoyon bo'ladi biz bu holatda yuzaga keluvchi simptomlarni ikki guruhga ajratishimiz mumkin birinchisi bu butun ya'ni yorilmagan anevrizma bilan bog'liq belgilar hamda ikkinchisi yorilgan anevrizmada yuzaga keluvchi belgilar o'z navbatida biz bemorlarni rentgen tekshiruvi o'tkazganimizda yoki ularni obyektiv ko'rganimizda yoki mana shu anevrizma yorilganda simptomlarni yuzaga kelganligini ko'rishimiz mumkin keling dastavval bemorlarda yorilmagan anavrizmada qanday belgilar bo'ladi birinchisi bu bemorlarda og'riq ya'ni yuqorida ko'rib o'tganimizdek hosil bo'lgan massa hisobiga atrofdagi nervlar bosiladi va bemorlarda og'riq yuzaga keladi shu bilan birgalikda bu bemorlarni obyektiv ko'rik paytida pulsatsiyalanuvchi massa yuzaga kelganligini aniqlashimiz mumkin pulsatsiyalanuvchi massa demak obyektiv ko'rik davomida palpatsiya orqali biz pulsatsiyalanuvchi massani faqatgina ozg'in bemorlarda aniqlashimiz Agar mumkin agarda bemor semiz bo'ladigan bo'lsa va unda qorindagi yog' qatlami qalin bo'ladigan bo'lsa biz mana bu hosil bo'lgan massani aniqlashimiz qiyin bo'ladi xo'sh anavrizma yorilganda bemorda qanday belgilar yuzaga keladi bemorda kuchli gipotenziya yuzaga keladi гипотензия ya'ni bemordagi qon bosimi pasayishini korreksiya qilishning imkoni juda ham past bo'ladi sababi avortada qon oqimi haddan tashqari yuqori ya'ni hosil bo'layotgan mana bu yerdagi yorilish hisobiga ko'p miqdordagi qon qorin bo'shlig'iga o'tib ketyapti va buning natijasida qon tomir bo'ylab harakatlanayotgan qon hajmi keskin kamayib ketadi busa qon bosimining keskin pasayib ketishiga bemorda to'qima va hujayralarning qon bilan ta'minlanishining buzilishiga olib keladi yuzaga kelgan qon bosimini ya'ni pasaygan qon bosimini kompensatsiya qilish natijasida yurak tez ura boshlaydi buning natijasida bemorda taxikardiya yuzaga keladi shu bilan birgalikda bu bemorlarda hushdan ketish yuzaga keladi hushdan ketish hushdan ketish o'z navbatida bosh miyaga keluvchi qon oqimini kamayib ketishi bilan bog'liq bo'ladi hamda ko'p miqdorda qon yo'qotish natijasida bu bemorlarda gemoragik shok yuzaga kelish xavfi ham yuqori bo'ladi xo'sh bemorlarda mana shu kabi omillar ya'ni belgilar yuzaga kelishini oldini qanday aniqlashimiz mumkin yoki biz abdominal avorta anevrizmasini qanday diagnostika qilamiz diagnostika demak bizga yuqoridagi obyektiv ko'rik davomida aniqlanadigan pultatsiyalanuvchi massa yordam berishi mumkin shu bilan birgalikda diagnostik maqsadlarda biz ultra tovush tekshiruvlaridan foydalanishimiz mumkin ultra tovush tekshiruvlari bizga klinik amaliyotda tez va aniq tashxis qo'yishga yordam beradi shu bilan birgalikda biz bemorlarda kompyuter tomografiyasi tekshiruvini o'tkazishimiz ham mumkin kompyuter tomografiyasi bu oltin standart hisoblanadi ya'ni bizga juda ham aniq ma'lumotlarni beradi shu bilan birgalikda biz bemorlarda mrt tekshiruvini o'tkazishimiz va kerakli ma'lumotlarni olishimiz mumkin bo'ladi bugungi darsimiz davomida biz siz bilan abdominal avorta anorizmasiga xos bo'lgan umumiy tushunchalar bilan tanishib o'tdik